savdoda terminal ishlatishi majburiy bo'lgan ayrim tadbirkorlik subyektlarida sotuvchi mijozdan xizmat yoki tovar pulini jismoniy shaxs karta raqamiga o'tkazib berishini so'ragan holatlar uchrab turadi. Ya'ni to'lov jismoniy shaxs hisob raqamiga emas, shaxsiy kartaga o'tkaziladi. Soliq kodeksida bunday xatti-harakat noqonuniy ekani belgilangan. Toshkent shahrida yurtdoshlarimiz bilan suhbatlashib, ular bunday holatga duch kelganmi yoki yo'qligini o'rgandik. Yo'q. Endi mana do'konlarda makro korzinkalarga kirsangiz, inakda plastik qolib ketadi, o'sha payme, nima deydi, paynet, yana nima boshqa ilovalar orqali to'laganmiz. QR kod bilan. A boyagi nima bozordan kiyim kechak oladigan bo'lsangiz, o'sha plastikiga, plastik kodini aytadi. Plastikka tashlab beraman. Magazinlarda u undaqa umuman uchramagan daje. Plastikimga tashlab bering, unaqa bunaqa yoki apparat ishlamay qoldi, plastikka tashlab yuboring, unaqa gap so'z yo'q. Ba'zi bir do'konlarga kirganimda menda ham shu holatlar bo'lgan. Turli bahonalar orqali, misol uchun terminal ishlamayapti, lekin payment click orqali to'lov qilsangiz bo'ladi degan shart qo'yishadi. Bu holat menga yoqmagan bo'lsa-da, lekin uni tovarni olish kerakligi uchun olgan olishga majbur bo'lganligim uchun majbur aytganini qilardim. Lekin mijoz hamisha haq bo'lishi uchun unga qulaylik yaratib berish kerak. Qachonki bizga qulaylik bo'lsa, biz uni tovarini rozi bo'lgan holatda sotib ola olamiz-da. Ha, ko'p endi magazinlarga kirgan paytimda ichadi. Endi nalishim qolmasa, shunaqa pemidan o'tkazib yuboring deydi kartamga. Shunaqa. Ichadi endi. O'tkazib yuboraman. Keyin bunaqa suvchi bo'ladi. Bir marta tushmay qoladi-da endi. Internetim yo'q bo'lib qoladi. O'zi payme bilan anu ko'p apparatda qilmaydi. Bitta nalishlar bilan qilaman. Asosan narx pul. Narx puli yaxshi-da endi. Endi hozir ichyapti, odamlar ko'p kartadan pul o'g'lashyapti, nomeringizni tashlab ishyapti. Shulardan men qo'rqaman, endi nalishlar bilan ko'proq ishlataman. Ko'pincha do'konlarda so'rashadi-da. Kafeda uncha bo'lmaydi, lekin shu do'konlarga borsangiz, shunaqa o'tkazib bering. Qilib beramiz. Yetishgan. Ko'p holat bo'lganda. Yo'q, o'tkazib bermaganmiz. Lekin har bir joy, har bir do'konda chek bergan. Chek beriladi. Qoraqalpog'istonlik bo'lsam, Toshkentga keldim, har bir joyda chek berilyapti. Uje Nukusda ham berilyapti. Rivojlanyapti-da xalq. Tadbirkor sotgan tovari uchun xaridordan pulni jismoniy shaxs kartasiga o'tkazib olishi holati aniqlansa, unga nisbatan qanday choralar ko'riladi? Bu haqda Soliq qo'mitasi matbuot kotibi Dildora Hoshimova ma'lumot berdi. Hozirgi jarayonda eng ko'p bo'lib ketayotgan holat bu P2P, ya'ni bir jismoniy shaxsni kartasidan ikkinchi jismoniy shaxsni kartasiga pulni o'tkazish. Umuman olganda bir jismoniy shaxsni ikkinchi jismoniy shaxsga kartadan kartaga, ya'ni to'lovlarni yoki naqdsiz o'sha deymiz, to'lovlarni amalga oshirish bu noqonuniy emas. Agar u ikkita jismoniy shaxs bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi jismoniy shaxs tadbirkorlik faoliyatini yurituvchi shaxs bo'lmasa va u sizga tovarlarni realizatsiya qilmayotgan bo'lsa yoki xizmat ko'rsatmayotgan bo'lsa, lekin men tadbirkorlik subyektiman, siz mendan tovar xizmat sotib olyapsiz, bu holatlarda P2P mumkin emas. Bu soliq bazasini kamaytirish va soliqdan qochish deb baholanadi. Bunga soliq kodeksining o'sha 221 moddasiga asosan, ya'ni nazorat kassa mashinalariga realizatsiyani kirim qilmaganlik, tushumlarni kirim qilmaganlik va xaridorga chek bermagan, xarid chekini taqdim etmaganlik deb baholanadi va birinchi tekshiruvda 5 milliongacha shtraf qo'yiladi tadbirkorlik subyektiga. Tekshiruv o'tkazilganda va fakt tasdiqlanganda, agar 1 yil davomida yana xuddi shu holat takrorlansa 10 millionlik shtraf bo'ladi. Sababi bu qayta o'sha huquqbuzarlikni yana qayta amalga oshirdi shu tadbirkorlik subyekti 1 yil davomida deb uni 10 million qiladi. 221 dan tashqari o'sha tadbirkorlik subyektida o'tkazilgan tekshiruvda holatlar aniqlanib, huquqbuzarlik o'sha kirim qilinmagan summalar yana kassasida topiladi, to'g'rimi? O'tkazilmagan nazorat kassa mashinasidan o'tkazilmagan summalar aniqlanganda esa o'sha kirim qilinmagan yoki kamaytirilgan summani 20% miqdorida ham jarimaga solishga sabab bo'ladi. Endi tadbirkorlik subyektlariga nima maslahat beramiz? Elektron to'lovlarni amalga oshirish mumkin. Bu hozir elektron to'lov
tashkilotlar bor, to'g'rimi? Tizimlari shunaqa xizmat ko'rsatadigan, PayMe bor, Click bor, Uzum bor va boshqa ilovalar. QR kod qilib beradi. Skaner qilasiz QR kodini va to'liq o'sha ilovasiga o'tib ketasizda pulingizni oladi. U yerda shunday holat ham qo'yilgan, agar sizga chek kerak emas bo'ladigan bo'lsa, elektron o'tadi. O'zi hamma elektron to'lov amalga oshirilganda xarid cheki elektron shakllanadi. Agar soliq mobil ilovasida tekshirish o'sha ishlatsangiz, o'sha yerda ko'rishingiz mumkin chek tarixida, agar siz Click orqali to'lasangiz yoki PayMe orqali tadbirkorlik subyektiga aynan hisob raqamiga o'tkazsangiz, sizga o'sha chek tarixida xarid cheki elektron ravishda shakllanadi. Qonuniy yo'llari ham bor bundan ishlatishi. Ya'ni elektron to'lovni qilishi qonuniy yo'llarni qilishni tavsiya qilamiz. Lekin P2P qilishi tadbirkorlik subyektining faoliyatini amalga oshirayotganda bu noto'g'ri. O'zimiz ham xaridormiz. Misol uchun men ham xaridni amalga oshirganimda qaysidir mahsulotni sotib olsam yoki xizmatni sotib olganimda menga ham xuddi shunaqa taklif bo'ladi. Click qilib olasizmi deydi. Men aytaman, ha, qilib olaman. Menga QR kodini ko'rsatinglar deyman. Shunotsam yo'q deydi deb menga jismoniy shaxsi plastik raqamini beradi. Yozib shunaqa banner qilib qo'yishgan. Jismoniy shaxsi o'sha karta raqamini sonlarini qo'yib qo'yishadi. Men aytaman, bu jismoniy shaxsi kartasi mumkin emas. Menga agar Click yoki PayMe ni so'rayotgan bo'lsangiz, tadbirkorlik subyektiga o'tkazishimni bering. Kassada o'tirgan sotuvchi u narsani tushunmasligi mumkin. Bu tadbirkorlik subyekti endi o'rgatish kerak o'sha xodimiga yoki har bitta xodim ishchi olganingizda siz uni vazifalarini belgilab berasiz, to'g'rimi? Nima ish qilish kerak, nima qilsa qanday oqibatlarga olib keladi. Sababi o'sha kassir chek bermasa, esidan chiqaradimi yoki bilmagan holatda bermaydimi? Bu tadbirkorlik subyektining jazolanishiga olib kelyapti.